100% aminman. Siz buni shokoladli ruletni hech qachon yemagansiz. Birinchi bo'lib konfet tayyorlaymiz. Malina, kraxmal, shakarni aralashtirib, quyilguncha qaynatib sovutamiz. Merenga uchun tuxum oqiga limon kislotasi yoki sharbat, shakarni qo'shib, oppoq bo'lguncha ko'pirtiramiz. Merenga ideal chiqishi uchun tuxum oqini ideal darajada ko'pirtirish kerak. So'ngra kakao hamda kraxmalni ham elab solib, ehtiyotkorlik bilan aralashtirish zarur. Pergament qog'oziga bir tekisda yoyib, qizib turgan duxovka pechi tomon yuboramiz. Pishib bo'lgach, yaxshilab sovutish kerak. Qog'ozdan ko'chirib, krema uchun hozirlik ko'ramiz. Buning uchun bizga qaymoq, qaynatib quyultirilgan suv, to'g'rilib pishloq, kakao hamda tabingizga ko'ra ozroq kofe qo'shib ko'pirtiramiz. Hech ham me'dangizga tegmaydigan ushbu shokoladli kremni ruletga surtib, oldindan tayyorlab olgan malinali konfet bilan o'rab olamiz. O'rniga boshqa nordonroq meva ishlatsangiz ham bo'ladi. Sovutgichda bir soat suv qotib qolgan ruletimizni ustini yasatib yupatamiz. Lekin aslo bundan ko'p vaqtga qo'yib ko'rmang. Chunki ushbu jarayonda rulet yumshab qolishi mumkin. Tasavvur qiling, qarsildoq bezi, yumshoq shokoladli merenga, shokoladli cheesecake va nordon malinali konfet. O'zingizni baxtli his etishingiz uchun bundan ortiq yana nima kerak?